Mazkur loyihamiz ayollarni iqtisodiy mustaqilligiga ham yordam beradi. Biz mana shu muammolarga yechim topishda ichki ishlar bilan hamkorlikda yechishga harakat qilamiz. Sheda tadbirkorlik qilish fikri tug'ildi o'zimda. Rahmatki, shu menga ham nasib qildi shu narsalarda. Menga ham yordam qilishdi. Manikyur, pedikyur sohasiga nima kerak bo'lsa, hammasini ro'yxat qilib, menga taqdim qilishdi. Ishimni kengaytirish niyatim bor. Taskin markazi qo'llab-quvvatlab turibdi. Xudo xohlasa, ishsizlar sonini qisqartirib, ishlab chiqarish texlarini ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Milliy hunarmandchiligimizni yo'qolib ketmasligi uchun yoshlarni o'sha hunarlarimizni saqlab qolishga o'rgatyapman. Ana shu Gender kompaniyasi davrida tumanlarda ko'proq yoshlar orasida Gender marafon sport o'yinlari, nogironlar o'rtasida o'sha sport ko'ngilochar tadbirlari hamda xotin-qizlar orasida demak o'sha gender masalasida tibbiy, huquqiy, psixologik konsultatsiyalar olib borilyapti va o'tkazilib kelindi mana shu kunga qadar. Germaniya, Hindiston, Xitoy, Ukraina, Rossiya bilan tuzilgan shartnomalar orqali bugungi kunda Surxondaryo viloyatida 7 nafar farzandimiz Germaniyaning Freedoms of International, ya'ni klinikasida bepul davolanmoqda va biz mana Turkiya davlati bilan ya'ni sog'liqni saqlash hamkorlikda ish olib borilib, bepul jarrohlik amaliyotlari o'tkazilib va bugungi kunga Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi bilan hamkorlikda tug'ma yurak nuqsonlari bilan tug'ilgan bolalarimizga bepul yordamlar jarrohlik amaliyotlari olib borilmoqda. Узбекистан многонациональная страна. Точно так же в русском культурном центре у нас мы объединяет людей всех национальностей. Мы постоянно работали с молодежью, а в этом году с особым подъемом, потому что молодежь – это наше будущее, молодежь – это наша, значит, жизнь. И самое главное, мы хотим для молодежи сохранить историю. Jamoatchilik kengashlari o'zi hozirgi amaldagi qonunchilik hujjatlariga, qonunchilik talablariga muvofiq ularni a'zolarini 50%dan kam bo'lmagan holda nodavlat tashkilotlarining vakillari bo'lishi kerak. Ommaviy axborot vositalarining vakillarini ishtirok etish kerak. Mana shuni ham muhokama qilib, uni mexanizmini yuritib yuborishimiz kerak. Para suzish sporti bo'yicha muntazam ravishda shug'ullanib, men shu sport bo'yicha ketmoqchiman. Sababi bu sport bo'yicha yaxshi natijalarga erishib, yurtimiz bayrog'ini xorijiy davlatlarda ham ko'klarga ko'tarish niyatidamiz. Sambo bo'yicha yurtimizda o'tkazilgan musobaqada faxrli birinchi o'rinni olganimizdan so'ng 23-yil iyun oyida Qozog'istonning poytaxti Ostona shahrida Osiyo va Avstraliya qit'alari bo'yicha chempionat bo'lib o'tib, u yoqqa borib yaxshi natijalar ko'rsatib, faxrli birinchi o'rinni olib keldi. Birdan bir maqsadimiz yurtimizga yaxshi niyat bilan, yaxshi o'rinlar bilan qaytish niyati edi. Va bu niyatga ham erishib, faxrli birinchi o'rin, ya'ni oltin medal bilan qaytib kelish nasib qildi.